Hi guys, assalamu alaikum azlar. İngiliz dilini online, Almost Academy of English kanaliga hoş gelibsiz. Ve bu yerde siz İngiliz dilini davomli ravishda o'rganish imkoniyatiga egasiz. İngiliz dilini o'rganar ekansiz, Learning Equal Changing shiorimiz asosida İngiliz dilini o'rganishda biz bilan davom eting. Sizler bilan Javohir Muhammadjonov. Agar siz kanalimizga yangi bo'lgan bo'lsangiz, kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. Xo'p. Tayyor bo'lgan bo'lsangiz, biz bugun darsimizni boshlaymiz. Let's go start. Okay, bugun nima haqida bilimga ega bo'lamiz? Learning English for beginners. Agarda siz beginner levelda bo'lsangiz, siz uchun bu maslahat juda ham kerakli asqotadi. Okay. Xo'p, biz e'tibor berishimiz kerak. Ingliz tilini boshidan boshlaganimizda biz ayrim common fe'llarni oldindan o'rganib chiqishimiz kerak. Ular qaysilar degan savolga bugungi darsimizda javob topamiz. Men 52 ta common, ya'ni beginner level uchun 52 ta common, ya'ni umumiy ishlatiladigan fe'llarni yozib chiqqanman va siz ham buni note, ya'ni saqlab qo'yishingiz kerak bo'ladi o'zingizni daftaringizni ochib. Okay. Agarda siz tayyor bo'lsangiz, buni bonus ham siz uchun pronounce beraman. Ya'ni pronunciationi bonus ravishda siz uchun. Okay. Okay. Biz bonus ham boshladik. 50 top verbs. Ya'ni umumiy 50 ta fe'llar. Biz shularni o'rganib chiqar ekanmiz, biz beginner level haqida, asosiy fe'llar haqida tushunchaga ega bo'lgan bo'lamiz. Okay. Ask, so'ramoq. Be, asosiy fe'l bo'lsa bo'lmoq, yordamchi fe'l bo'lsa biz o'tgan darslarimizda o'rganganmiz. Qanaqa? Albatta, yordamchi fe'l bo'lsa to be vazifasini o'taydi. Become, bir holatdan ikkinchi holatga o'zgarishi. Ya'ni aylanmoq, bo'lib qolmoq, become. Begin. Boshlamoq, biror narsani boshlamoq. Call, chaqirmoq, call, chaqirmoq. Can, bu modal fe'l hisoblanadi. Qila olmoq degan qobiliyatni beradi biz uchun. Can, qila olmoq. Come, kelmoq, come. Could, bu can modal fe'limizni bir boshqacharoq variant hisoblanadi. Ikkalasini mazmuni, ya'ni tarjimasi bir xil, lekin ishlatilish jihatdan biroz farqlanadi. Okay. Do, bajarmoq, qilmoq. Fail, his qilmoq. Find, topmoq. Get, olmoq, get. Give, bermoq, give. Go, bormoq, go, bormoq. Have, ega bo'lmoq, have. Hear, eshitmoq. Help, yordam bermoq. Keep, davom etmoq. Now, ya'ni pronunciationiga e'tibor beramiz. K aytilmayapti. Now, qaytaramiz. Now, okay. Leave. Ya'ni jo'nab ketmoq, leave. Jo'nab ketmoq. Let. Xabar bermoq. Let. Ijozat bermoq. Let. Like. Yoqtirmoq. Like. Live. Yashamoq. Look. Qaramoq.
Qaramoq, look. Make, make. Ya'ni bajarmoq, qilmoq, make. May bu ham modal fe'l hisoblanadi. Bu haqida hali biz dars chiqarganimiz yo'q. Shunchaki bilib qo'ysak ham bo'ladi. May. Mumkin, mumkin. Biz darsga kiramiz. May I come in deymiz. Ilsasiga. May I come in? Kirsam maylimi? Shunda biz buni modal fe'lligini bilmay ishlatamiz. Ya'ni buni ingliz tili haqida tushunchasi yo'q inson ham maktablarda ingliz darsi bo'ladi va u eshikni ochadigan may I come in deydi. Bunga bizni aqlimiz o'rganib qolgan, ya'ni ma'nosini bilmagan taqdirimizda ham kirsam maylimi degan so'zligini bilamiz albatta. Okay. Min. Min. Ma'no anglatmoq. Min ma'no anglatmoq. Might bu may, may mumkin fe'lining boshqacharoq varianti ehtimol degan ma'noni beradi. Ya'ni bir-biridan ishlatilishi o'rni bilan biroz farqlanar ekan may, might. Okay. Move. Move nima? Ko'chmoq. Ko'chmoq. Need. Need. Kerak. Kerak. Play. Play. Play fe'lini biz ko'pchiligimiz bilamiz. Ya'ni ko'pchiligimiz o'yin o'ynasak kerak. Balkim o'ynamaymiz. Hech bo'lmagan taqdirda futbol o'ynaymiz. Jismoniy, physical. Okay. Shuning uchun play fe'li, play fe'li ko'pchiligimizga tanish. Put. Qo'ymoq, joylamoq. Put. Qo'ymoq, joylamoq. Run, run, run. Yugurmoq. Run, yugurmoq. Okay. Say, say, aytmoq. Say, aytmoq. See, see, ko'rmoq. Ko'rmoq. Seem, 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 tuyulmoq. Tuyulmoq. Should, should. Bu ham modal fe'l hisoblanadi. Kerak, should. Tavsiya berganimizda ishlatamiz. Should modal fe'lini tavsiya berganimizda ishlatamiz. Should, kerak. Shall. Taqdim etmoq, ko'rsatmoq. Shall. Shall. Taqdim etmoq, ko'rsatmoq. Start. Start. Boshlamoq. Start. Boshlamoq. Take. Take. Olmoq, olmoq, take, olmoq. Talk, talk, aytib bermoq, talk, gapirmoq. Gaplashmoq, talk, talk, gaplashmoq. Tell, aytib bermoq, tell, aytib bermoq. Think, think, aytilishi biroz boshqacharoq, pronunciationiga e'tibor berib ketamiz. Think, think, ya'ni think emas. Think, okay. Try, try, try. Harakat qilmoq. Try, harakat qilmoq. Turn, turn, turn. O'girilmoq. Turn, o'girilmoq. Use, use. Use. Bu use emas. Use bu foydalanmoq. Fe'li. Use your brain. Biz aytamiz. Use your brain. Please use your brain. Iltimos. Aqlingni ishlatgin deymiz bir-birimizga. Okay. Want. Want. Xohlamoq. Bu will future zamon fe'lini future-ni yordamchi fe'l hisoblanadi. Future-ni yordamchi fe'li will. Okay. Endi will bu yana bir ma'noga ega. Kuchliroq istamoq biror narsani. Work. Work ishlamoq. Would kelasi zamon yordamchi fe'lini past zamon desak ham bo'laveradi. Okay. Okay. Mana 50 ta asosiy fe'l bilan tanish chiqdik. Beginner level uchun
kerak bo'ladigan. Agarda siz beginner level bo'lsangiz, bu so'zlarning hammasini not qilib oling, yozib va bir qator o'rganib tanishib chiqing. Nima maqsadda deydigan bo'lsak, ya'ni can filler, ya'ni can bu modal filler. Men can modal fe'lini tushuntirayotganimda yoki o'qituvchi modal fe'lini tushuntirayotganda siz bu haqida avvalroq tushunchaga ega bo'lgan bo'lasiz. Shuning maqsadida bularni men sizlarga yozib chiqdim. Okay, albatta foydali. Bularni yodlab qo'ysak, o'rgansak o'zimiz uchun beginner levelimiz uchun juda ham foydali. Agarda bu darsdan foyda olgan bo'lsangiz, men xursandman. Azizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.